Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari, hurmatli do'stlar. Mana bugun, Xudo xohlasa, Jizzax shahrida Xunji mototsikllarimizni har xil variantda, har xil turdagisini olib kelib, Xudo xohlasa, tushirdik. Sotuvimizga tayyor. Kredit, naqd, перечисление, bo'lib to'lashga, do'stlar, aksiya narxda qilib berishga harakat qilamiz. Kanalimizda yangi bo'lganlar, do'stlar, obuna bo'lib qo'yingizlar. Qisqacha videomiz yoqsa, layk bosib qo'yishlaringizni so'raymiz, do'stlar. Biz, Xudo xohlasa, boshladik. Oldindan uzr so'rab qo'yamiz. Kamchiliklarimiz bo'lsa. Yo bismillah. Xo'p, bir qator boshlaymiz, narxini aksiya narxda va bo'lib berish savdosi bilan ham bemalol, Xudo xohlasa, qilib berishga harakat qilamiz. Доставка larni ichida qilib beramiz, do'stlar. Kimda kim qiziqsa Xunji mototsikllarimizga, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Har xil variantda. Xo'p, kabina variantda, silindr variantda, o'sha samosval, hammasidan qilib berishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa, biz boshladik, do'stlar. 200 radiatorli Xunji, kuzov размер i 2 metrga 1.35 lik bo'ladigan, naqd pulga, do'stlar, 28 million deb belgiladik. 28 million deb, Xudo xohlasa, доставка si ichida qilib beramiz va yana ham kelishtirishga harakat qilamiz, do'stlar. Bo'lib berishga keladigan bo'lsak, oldindan 30% to'lov bo'ladigan bo'lsa, bemalol bog'lanishlaringiz mumkin. Sizga rasmiylashtirib, Xudo xohlasa, qilib beramiz, do'stlar. Xo'p, demak, 200 radiatorlisini 28 million deb belgiladik. 200 воздушный охлаждения sini, 2 metrga 1.35 kuzovlini 25 million so'm deb baholadik, do'stlar. Uni kabinali variantdagilari bor, 30 million. Xo'p, radiatorlisi, без radiatorli 29 million deb belgiladik, Xudo xohlasa. Silindrli variantdagilari bor. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Silindrlimizda 250, 200, hammasiga bemalol silindr qo'yib beramiz. Silindr variantdagisidan 200 200 lik radiatorli va без radiatorlini silindrli variantda, do'stlar, 31 million radiatorli bo'ladi. Xo'p, 30 million so'm без radiator deb belgiladik. Silindrli ishlashi bizniki o'sha kompressorga qo'yilgan hisobiga ishlaydi silindrimiz. Ko'tarib yukni bemalol, demak, 2 tonnalikka qo'yilgani 2 tonna yukni, 1,5 tonnalikka qo'yilgani 1,5 tonna yukni bemalol ko'tarib to'kib bera oladi. Mana bunisi 250, ya'ni 220 ga 1.40 lik kuzovligi silindr qo'yilgan variantda. Mana silindrlarimiz ham sotuvda bor, do'stlar. Xo'p, silindrlarimizda narxi 4,5 million so'm deb belgiladik. Komplekt bolt gaykasigacha bo'ladi o'zida. Xo'p, 250 da mana qo'shimchasiga zapas balon, kaska, domkrat, balon, ключ, плюс доставка qilib beramiz. Olaylik, bo'lib to'lashga, kreditga, naqdga, перечисление ga, hammasiga qilib beramiz, do'stlar. Xo'p, keyingi variantdagimiz 250 kubalik воздушный ni aytib o'tdikmi, do'stlar? 26 million so'm qilib beramiz. 250, xo'p, radiatorli kabina variantda bo'lsa, 33 million 500 ming so'm bo'ladi. Воздушный variantda bo'lsa, 29 million so'm deb belgiladik, do'stlar. Xo'p, undan keyingi variantdagilarimiz 250 silindrlimizni hozir ko'rsatganimiz 35 million so'm deb baholadik, do'stlar. Hammasini o'sha bo'lib to'lashga, kreditga bemalol chiqarish mumkin, do'stlar. Keyingi variantdagimiz, xo'p, qo'shma balon so'ragan akalarimizga qo'shma balon variantdagisi. Mana qo'shma balonga bir qator ahamiyat beramiz. Qo'shma balon 2,5 tonna yukka moslashgan. Kuzov размер i 2.20 ga 1.40 lik, 250 kubalik motor bosilgan, radiatorli, do'stlar. Buni narxini, xo'p, radiatorlisini 35 million so'm deb belgiladik. Воздушный sidan zakaz qilmoqchi bo'lganlar qo'shma balonli, do'stlar, 33 million so'm deb belgiladik. 33 million so'm, Xudo xohlasa. Xo'p, 250 kabinali bo'ladigan bo'lsa, adashdim, 50 kubalik kabina. Va без kabina 50 kubalik Малыш mototsiklimizni hozir tushuntirib o'tamiz. Mana bu tarafda tekis joyda 1 tonnagacha yuk oladi. Radiatorli bo'ladi do'stlar bular. Zapas baloni, o'sha domkrati, balon ключi bo'ladi. Buni ham bo'lib berishga, xo'p, naqdga, перечисление ga bemalol olishlaringiz mumkin. Narxini 19 million so'm deb belgiladik do'stlar. 19 million so'm без kabina variantdagisi. Kabinali variantdagisi 21 million 500 ming so'm deb xudo xohlasa belgiladik do'stlar. Eng katta variantdagisi mana 2,5 tonna, o'sha 2 tonna yukka moslashgan, усиленный qilingan kabina variantdagimiz bor. Kabina variantdagimiz 350 kubalik motor do'stlar, kuzov размер i 2.20 ga 1.40 lik. Bemalol o'sha Laboni ikki marta ishini qilib beradigan. Bunga o'sha Damas motor bemalol bossa bo'linadigan variantdagisi bor do'stlar, mototsikl rolida bo'ladi. Narxini 45 million so'm deb belgiladik do'stlar. Buni ham o'sha bo'lib berishga, перечисление ga, kreditga bemalol qilib beramiz. Xo'p, eslatib o'tamiz do'stlar, manzilimiz Jizzax shahar Orom bozorini yoni, Uchtepa, Do'stlik, Gagarin остановка sini yoniga joylashganmiz do'stlar. Bu tarafdan Uchtepadan kelinadi. Xo'p, bu tarafdan do'stlar Orom bozorini yonidan kelinadi. Kanalimizda yangi bo'lsangiz do'stlar, obuna tugmasini bosib qo'yishlaringizni so'raymiz. Qisqacha videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib ketasizlar do'stlar. Xo'p. Bemalol bo'lib berishga, aksiya narxda, kreditga va naqdga xudo xohlasa hamma tovarimizdan bor do'stlar. Hammasidan qilib berishga harakat qilamiz. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin do'stlar. Kamchiliklarimiz bo'lsa, oldindan uzr so'rab qo'yamiz do'stlar. Bu tarafda электрический kabinali variantdagi esdan chiqibdi. Электрический kabinali variantdagimiz narxini 21 million 800 ming so'm deb belgiladik. Akkumulyatori yangilik, litiy akkumulyator qo'yilgan do'stlar. Xo'p, litiy akkumulyatorda bir zaryadkasi bilan o'sha 70 kilometr yo'l bosib beradi. Ichki salonlari hozir buni ham qisqacha tushuntirib o'taman. Mashinani roldan bo'ladi. O'sha скорость lari juda chiroyli qo'yilgan. Sensor tablo qilinib. Mana скорость lari do'stlar. O'sha oynani ko'tarib tushirgichlar qo'lda ручной. Jihozlangan пониженный повышения si bor. Tormozga mana ручной lar qo'yilgan avtomatik. Tormozni bosgan vaqtda ручной da o'zi chiqarib yuboradi do'stlar. Oldi chiroqlari juda chiroyli. Qorong'ilikni bemalol yoritadi, chunki oldi taraflariga LED lampa uzunasiga joylashtirilgan bo'ladi. Bemalol yoritib bera oladi. Oldida o'zining lupali lampalari bor. Поворотник lari ham juda chiroyli joylashtirilgan. 2 ga 1.30 lik kuzovli bo'ladi. Akkumulyatori litiy do'stlar. 21 million 800 ming so'm bo'lib berishga, naqdga, kreditga bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling do'stlar.